Assalomu alaykum, yurtdoshlar. Yusuf Moto kanalining подписчик lari. Qashqadaryo viloyati Yakkabog' tumanidagi Yusuf Moto do'konimizda Xorazmlik akamizga hop, Zubr Agro Globi 1105 mini traktorimizda и жатка ni установка si bilan birga qilib beryapmiz. Xudo xohlasa, mana jo'natib. Yaxshi kunlarda ishlatsin. Xo'p, traktorimiz 30 million so'm, жатка miz 7,5 million so'm. Жатка установка si alohida gaplashiladi. Xo'p. Agar 30 million so'm qimmat deydiganlar bo'ladigan bo'lsa, xo'p, hozir ikkita farqni tushuntirib yuboramiz. Mana. Mana bu 30 millionlik traktorlarimiz. Mana bu esa 27 million 500 minglik traktorimiz. Xohlovchilar bundan, xohlovchilar undan. Kelaverasizlar, Yusuf Moto do'konida hamisha sifatli va arzon texnikalarni xarid qilasiz.